Assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz kuzatib boruvchi do'stlar. Mana, xudo xohlasa, biogumuslarimiz bir qator tayyorlab boryapmiz. Kimga sifatli biogumus kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kelishilgan narxlarda chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Optim narxlarda chiqarib beramiz. Optim narxlarda 1 kilo biogumus 1200 so'm. Доставка si 50-50. Har qanday viloyatga chiqadi, xudo xohlasa. Kerak bo'ladigan aka-ukalar, opa-singillar bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Uzoq muddat yedirilgan. Sifatiga javob beramiz 100%. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. 33lik 343 00 04 shu raqamga bexijolat telefon qilaverasizlar. Hozirda xudo xohlasa 40-50 tonna atrofida biogumuslarimiz chiqadi.